Assalomu alaykum, hurmatli chorvador, chorvaga qiziqadigan aka-ukalar, opa-singillar, hammalaringni Ramazon oyining ro'za kunlari bilan chin ko'ngildan tabriklaymiz. Bugun mana shu novvoslarni tortdik, yem berishlarini hammasini ko'rsatamiz. Qancha natija oldik, qanaqa bo'ldik, shularni bir o'zlarining bahosini berasizlar. Hozir biz mana kechroq bo'lsa ham shuni sizlarga ulashishga harakat qilyapmiz. Sizlar bilan baham ko'rishga, ozgina bo'lsa ham sizlarga shu boqishdan foydamiz tegsa xursand bo'lamiz. Arzimagan mehnatni shu like bilan qo'llab-quvvatlab turinglar. Mana hozir berishni ko'rsatamiz sizlarga. Mana bismillahirrohmanirrohim boshladik. Mana shu orada bittadan silyos ularga bittadan silyos beramiz. Hammasi bittadan. Mana bunisiga ham bitta silyos beramiz bittadan. Bunga ham ashpaqirda hajmi bir xil bo'l bilan mana bittadan silyos hammasiga silyos beramiz. Endi bularga yem tayyorlaymiz. Xudo xolasa mana bunday turib mana bunisi yaqinroq olib kelib ko'rsatsang, mana bug'doy yorma ikkalasiga bittadan. Mana bug'doy yormamiz. Hop, bundan keyin ularga bittadan mana qozoq kepay beramiz. Bittadan mana qozoq kepay beramiz. Ikkalasiga bittadan. Hop, keyin makka yormamiz. Makka yormadan ham bittadan. Makka yormadan ikkalasiga bittadan. Keyin maytda mana toza kunjaramiz. Mana kunjarani ko'ringlar, ikkalasiga bittadan solamiz hozir. Mana kunjara. Keyin maytda ozgina tuzimiz bor. Ozgina mana tuz solamiz, ozginadan. Keyin maytda mana simichka kunjaramiz bor. Bu simichka kunjarani keyin ustiga отдельно to'kib qo'yamiz. Hozir mana shu ikkalasiga bittadan mana 4 cho'mishdan o'sha yemimiz mana solib qo'yamiz ustiga. Mana qoqib tashlaymiz. Keyin bunisiga mana silosini yoyib turib mana silos kunjara kepay makka bug'doy yormasini solamiz. Mana soldik. Endi bo'lsa idishlarimizni bagiga qo'yib qo'yamiz. Ularga bittadan ustiga qo'shimcha mana simichka kunjara bitta. Bunisiga mana bunisiga mana bitta. To'g'rilarimizni chekiga olib qo'ysak, endi mana novvosimizga mana o'sha mashhur o'zi qop teskari bo'lib qolibdi mana. Mana astasiga qilsak qop odroq qoldi mana. Aziya Fet degan buqa yo'nalishidagi mana buqa yo'nalishidagi yemimiz. Ochganimizga ancha bo'ldi. Oldingi partiyadan kelgan bu Aziya Fet yemimiz. Mana o'zlaring ko'rib olaringlar. Yem ichida bug'doy yorma, makka yorma, hozirgi berganlarimizdan tashqari qo'shimcha vitaminlari bor buni. Hamda soya, raps, baliq strushkasi, simichka kunjara hammasi bor. Hozir bularga 5 tadan beryapmiz mana shu cho'mishda. Bunga bo'lsa mana shunga mana 3 tadan beramiz. Mana bitta. Mana 2 ta. 3 ta mana. Silos ustiga shuni qo'yib qo'yamiz bo'ldi. Mana shu cho'mishda 3 ta yapti. Bular bo'lsa mana ko'ringlar, mana soldik 5 tadan yapti. Xudo xolasa aka-ukalar, chorvaga qiziqadigan opa-ukalar mana yem berish tartibini qanaqaligini ko'rdik. Bunga mana Aziya deb berdik. Bugun 20-fevral adashmasam 2026-yil Ramazon ro'za kunini 2-kuni adashmayotgan bo'lsam. Ashlarni hammasini taroz qildik. Mana o'si 290 kilo chiqdi.
Bunisi 300 kilo chiqdi. Bunisi 320 kilo chiqdi. Mana shu aziyat berayotgan yemimiz. Bizdan yetgan buqamiz. Xo'p, oktyabrda 19da syomka qilgandik. O'sha syomkalarni xudo xolasa qo'shib natijasini bir ko'rsatgan effektini o'zlaring bir ko'rib bahosini berasizlar. Bu o'shandan beri yetgan bo'lsa, mana shu qopi adashmasam 4-si yoki 5-si. 22 yo 1 oyga yetadi mana shu bitta qop yemi, bitta novvosiga mana shunga. Boshida mana shunda hozirgi mana yem idishimda mana shunda mana shu bo'zayda ya bittadan berganimda, bittadan to'ldirib berganimda mana shu silos ustiga ichi o'tib ketdi, organizmni ko'tara olmadi. Yarimdan 15 kun keyin bir kasaga chiqardim, shunaqa qilib ko'paytirdim. Hozir mana o'zlaring ko'rdilaring, 3 kasadan mana shunda 3 tadan yap. Bular 5 tadan yap. Lekin chiqqanda bularga qaraganda bir qarich pastida ham hali videolarini ko'rib o'zlaring bir baholisini berasizlar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Like bilan qo'llab-quvvatlab chorvaga qiziqadigan do'st birodarlarga ulashinglar, gruppalarga. Mana shu aziyatimizni natijasini, bahosini bir ko'ringlar. O'zinglar fikrlaringni bildiringlar. Hammalaringga rahmat. Kuzatganlaring uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'tkazgan vaqtlaringga rozi bo'linglar. Yo'ldan yaqinroq qilib olib. 291. Endi o'zini ham olib qo'y, zo'r odam, men chiqam qilmaydi. 291 kilo chiqdimi? Ha? Stop. Nechi kilo? 300. Endi olashni ko'rsat. 320. Yaxshi ko'rinyaptimi? Assalomu alaykum. Chorvadorlar, chorvaga qiziqadigan hamyurtlar. Mana bugun 2025-yil 19-oktyabr, haftaning yakshanba kuni. Mana shu bo'zagimizda bir hafta oldinmi, 2 hafta oldin 16 millionga oldik. Mana shu aziyafet yemi bilan yemlashni boshladik. Xudo xolasa dorikorlarni qildik. Gijjaga, bitiga qarshi yumuntirib, cho'miltirib hamma dorikorlarni qildik. Xudo xolasa o'sha bir haftadan beri aziyafetdan yeyapti. Yana bir oydan keyin shu aziyafet effektini ko'ramiz. Holati yaxshi, yeb itishlari. Eng asosiysi bu aziyafet chanqatar ekan. Ichida minerallari ko'p. Arpa, raps, kunjara shirot, yog', simichka shirot hammasidan qo'shilgan. Kepayi ham bor. Eng asosiysi vitamini ko'p. Suyaklarni buzadi. O'zini katta qiladi. Xudo xolasa bir rezultatini yana bir video qilib ko'rsatamiz. Mana hozir mana 3-sinfda o'qiydigan o'g'lim ushlab turibdi. Yana bir 40 kundan keyin yemni yeganini bir yuqishini ko'rib syomka qilamiz. O'zinglar bir aziyafetni effektini bilasizlar mana shuni yegandan keyin. Hozir mana boqib turibmiz. Bir haftadan beri shu aziyafetdan yeb turibdi. Oz-ozdan boshlab me'dasiga tegmasligi uchun oz-ozdan berib turibmiz. 40 kundan keyin sal o'ziga et olishni boshlagandan keyin yana bir video qilib sizlarga ko'rsatamiz. Mana holatlari qirg'iz bo'zak, xudo xolasa. Oyoq qo'llari yo'g'on, yaxshi. Ozgina o'g'lim yetalab turibdi, bemalol boshqaryapti. Mana 40 kundan keyin agar effekt zo'r bo'lib jirasa, bu boshqara olmay qoladi-da. Shuni o'zlarining bir bahosini berasizlar. Hozircha videomizni mana shu yerda to'xtatamiz. Sizlarga qanaqa ko'rinyapti? O'zlaring ko'rib baho berasizlar.